بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم برادرlar hurmatli otaxonlar aka opa singillar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohga hamdu sanolar, Rasulullohga salomlar, duolar bilan so'zimizni boshlaymiz. Hammalaringizga ma'lum, biz o'tgan suhbatlarimizda ahli sunnat imomlari, eng mashhur kishilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqali Alloh bizga yuborgan bu muborak din islomni xalqlarga osonroq tushunilsin uchun, odamlar shu islomga bemalolroq kirib adashmasdan bu din islom bilan musharraf bo'lib yursinlar uchun ko'p xizmatlar qilgan, mehnatlar qilgan va butun dunyo musulmonlarining ustozlari sanaladigan ahli sunna val jamoa imomlari deb ulug' nom bilan sharaflanadigan kishilardan birinchilari, ahli sunnat imomlarining birinchilari Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi haqlarida suhbat qildik. Bugungi suhbatimiz inshaalloh Imom Malik haqlarida bo'ladi. Bu kishi Rasululloh hijratlarining 93-yilida dunyoga kelib 179-hijriy yilda vafot topganlar. Bu zot payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shaharlarida Madinada tavallud topganlar va Imomi Darul Hijrat degan bir nomni ham olganlar, shunday ham deb ataladi. Shayxul Madina va olim ahli Hijoz deb yuritishadi. Ahli Hijozning olimi, Madina shayxi, Darul Hijrat ya'ni payg'ambar hijrat qilib borgan shahar imomi degan nomlarni olganlar. Ismlari Abu Abdulloh Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi. Bu kishi tug'ilganlaridan boshlab shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shaharlarini afzal bilib, payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatlari, Madinai Munawvaraga bo'lgan muhabbatlari tufayli atrof boshqa tomonlarga sayr sayohatga ham, tijoratga ham hech narsaga chiqmasdan shu Madinada tug'ilib, Madinada ilm olib va o'sha yerdan turib nomlari butun dunyoga taralib o'tgan ulug' kishi bo'lganlar. Bu kishining yoshlik chog'laridagi bo'lgan bir voqeani ulamolar bir qiziq hikoya tarzida taqdim qiladilar. U kishi yoshlik chog'larida, go'daklik vaqtlarida xayollariga bir fikr kelar ekan, agar o'sha fikr amalga oshganda deydilar, bu kishi bu darajadagi sharafga, bunday ulug' martabaga erishmagan bo'lardilar va islom olami bu zotdek bir imomdan mahrum bo'lgan bo'lardi va ilm, musulmonlik ilmi bu darajada balkim bu kishini ya'ni hissalari qo'shilmagan bo'lardi. Ya'ni gap shundaki, u kishi go'daklik chog'larida, yoshlik vaqtlarida ashula aytishga biroz qiziqqan paytlari bo'lgan ekan. Ehtimol ovozlari juda chiroyli bo'lgandir, ehtimol shunga o'zlarida qandaydir bir qiziqsinish paydo bo'lgan. Lekin onalari juda bir taqvodor, juda ham bir ulug', muttaqi ayol bo'lgan ekanlar. O'g'illaridagi bu fikrni sezib qolgandan keyin aytgan ekanlarki, bolam, sizdan ashulachi, musiqachi chiqmaydi. Chunki siz ko'rinishingiz juda ham chiroyli emassiz. Ko'rinishingiz sal xunurosiz. Odatda ashula aytadigan, musiqa chaladigan odamlar chiroyliroq bo'lsa, odamlarga yoqadi. Odamlar xunuk odamni ashula aytganini uncha yoqtirishmaydi. Ovozi chiroyli bo'lgan bilan o'zingiz xunurosiz bolam, sizga bu ish bo'lmaydi deb o'g'illarini qaytargan ekanlar. Shu gap ta'sir qilib Imom Malik bu fikrlardan qaytib, onalari vasiyat, nasihat qildilarki, bolam, siz din o'rganing, siz ilm o'rganing. Ana Rabi'a degan imom bor, o'shani oldiga boring-da, o'shani ilmini oling deb o'g'illarini har kuni ertalab turg'izib, yuvib tarab, o'sha olimni oldilariga jo'natar ekanlar. Shunday qilib, bu kishi yoshlik chog'laridan shu onalarini yaxshi bir yo'l ko'rsatganlari, chiroyli nasihatlari, mehr muhabbatlari, bolaga bo'lgan rahmu shafqatlari, haqiqiy mehribonliklari tufaylidan
islom ulamolaridan biriga aylandilar. 4 ta imom, ahli sunnat imomlarini bir bo'lib, u kishi fiqh borasida, yana hadis borasida ko'p manfaat yetkazdilar, o'zlari ko'p shuhrat qozondilar. Imom Malik onalar aytgandek xunuk odam, xunuk bola bo'lmagan ekanlar. O'zlari juda kelishgan, chiroyli, qaddi qomatlari ham juda joyida, ko'rgan odam havas qiladigan tarzda bo'lgan ekanlar. Lekin bu go'zalliklari, bu chiroylari, bu kelishgan qaddi qomatlari islom uchun xizmat qildi. Musulmonlar, iymon ahli, islom ahlini juda bir ajoyib ulamosi, olimi, ham savlatli, ham bir haybatli kishi bo'lib, kelajakda musulmonlarning manfaatiga, islom rivojiga juda bir katta hissalarni qo'shdilar. Ammo bundoq ne'mat hammaga ham nasib bo'lavermaydi. Har qanday tarixda o'tgan buyuk shaxslar Alloh taolo ularga hamma tomonlama mukammal qilib beravermaydi. Ba'zi bir tarixiy shaxslar, mashhur deylik sarkardalar yoki mashhur odamlarni hamma tomonlama bunday mukammal bo'lganini ko'rish qiyin. Bu kishi esa oldilariga hatto hukmdorlar kirganda dovdirab qolar ekan ular. Ya'ni Imom Malikdagi haybat, salobat, u kishidagi go'zallik, u kishidagi vazminlik, viqor, bu o'sha zamonning hukmdorlarini ham dovdiratib, u kishini oldilariga kirganda nima deyishini bilmasdan aytar gapini yo'qotib qo'yadigan tarzda Xudoyim bu kishiga shunday ham ko'rinishni, ham ilmni, ham hilmni Alloh o'zi bergan ekan. Bu haybat qanaqa haybat? Bu sizlar ham, biz ham nazarimiz tushib qoladigan, gavdasi katta-yu, shunday bir devorni ursa teshib yuboradigandek, quvvati bordek tuyuladigan haybat emas. Bu haybat ilm haybati, ilmiga amal qilgan odamning haybati. Ilmiga amal qiladigan odam, taqvoli odam, iymon, e'tiqodi mustahkam odam, unda juda ulkan jasad bo'lmasa ham uni haybati, ta'siri bo'laveradi. Ammo shuni yoniga Alloh taolo u kishini jasadlari yu gavdalarini, ko'rinishlarini ham shunga muvofiq qilgan bo'lsa, ana endi bu yana ham bir boshqacha manzara kasb etadi. Bu Imom Malik hayotlaridan keltirilgan qissada Imom Shofiiydan rivoyat qiladilar. Imom Shofiiy ahli sunna imomlarining 3-chilari, inshaalloh kelgusi jumalarimizda mavzu bo'ladigan. Bu zot Imom Malikka shogird bo'lganlar. Imom Shofiiy hikoya qiladilar, yoshlik chog'larida juda ham zakovatli, farosatli, aqlli yigit bo'lib, ilmga tashnaliklaridan oxiri bu kishi Imom Malikning huzurlariga boradilar. Bo'lmasa boshqa olimlar, boshqa ilm ahllari ham bo'lgan, ammo Imom Shofiiy shu darajada ilmga tashnaliklari-yu, u ilm borasidagi qobiliyatlari, talantlari, boshqalardan ajrab turadigan xislatlari Imom Malikning oldilariga yetakladi. Lekin Imom Malik huzurlariga hamma ham ilm olayin deb bora olmas ekan. Hamma ham u kishiga shogird bo'lish sharafiga muyassar bo'la olmas ekan. Bu Imom Shofiiy o'sha zamondagi Makkani valisi, Makka hukmdoridan bir qog'oz olib, Makka hukmdori, Makkani valisi, hokimi Madina hokimiga bir iltimosnoma yozib beradi. Bitta qog'ozni Madina hokimiga, yana bitta qog'ozni esa Imom Malikka yozib beradiki, shu yigitga ahamiyat berilsa. Bu juda ziyrak, juda ham bir aqlli yigit, ilm ahli bo'ladigan, kelajakda yaxshi odam bo'ladigan yigit deb yaxshi sifatni Makka valisi yozib berdi. Bu qog'ozni olib u kishi Madina valisiga, ya'ni hokimiga, o'sha vaqtda vali deb aytilardi shahar kattalarini. Ya'ni xalifa tomonidan tayinlanadigan hokimlar vali deb aytilardi. Madinani valisiga kelib xatni topshiradilar. Xatni o'qib ko'rib, voy bu nimalar deyapsan o'zi? Menga qara, ey yigit, undan ko'ra, ya'ni meni Imom Malikning uyiga borishimdan ko'ra, hozir masjiddan aytgan o'rningizdan turib, yalang oyoq bo'lib,
Makkagacha yarim kechada yetib borarkansiz desang, buni qilayinu, ammo bu ishingni qilolmayman. Men Madinadan Makkagacha piyoda o'zim yakka borishim osonroq. Imom Malikning oldiga o'zimni arkonlarim bilan, vazir vaziralarim bilan, yonimdagi odamlarim bilan u kishining oldiga borishdan qiyin narsa yo'q menga dedi. Madina bilan Makkaning orasi yaqin 500 kilometrlik yo'l. O'sha yerga piyoda borganim yaxshi, Imom Malikning uyiga borganimdan ko'ra, dedi hokim. Lekin bu hokim o'zini xor sanab aytayotgan yo'q. U ham o'ziga yarasha obro'li, e'tiborli odam. Ammo Imom Malik bilan muloqot qilish o'zi bo'lmas edi. Bu kishi aytdilarki, bo'lmasam siz bir odam jo'natsangiz, axir u kishining oldiga. Bu gapingni nimalar deyapsan o'zi? Qo'ysangchi bu gapingni deb oxiri kelishishdi. Asrdan keyin Imom Malikning huzurlariga borishmoqchi bo'ldilar. Vali va yonidagi kishilar bilan ular hammalar bir bo'lishib, asr namozini o'qiganlardan keyin Imom Malikning ostonalariga borib eshikni taqillatishdi. Ichkaridan bir xizmat qilib yurgan kishi chiqib keldi. Amir aytdiki, ayting kirib imomga ayting, men keldim, shaharning amiri keldi sizni huzuringizga dedi. Keyin u xizmatkor kirib ketib, oradan bir muncha vaqt o'tgandan keyin kechib kelib chiqdi. Aytdiki, agar sizni juda bir zarur so'raydigan masalangiz bo'lsa, bitta qog'ozga yozib berib yuboring, javobi chiqadi sizga. Agar shunchaki bir gaplashib, suhbatlashib o'tirish uchun kelgan bo'lsangiz, unda gaplashib, suhbatlashib o'tiradigan kunni o'zingiz bilar ekansiz. O'sha kunda kelar ekansiz, hozir ketaverar ekansiz degan javob chiqdi. Shundan keyin amir dediki, meni qo'limda Makka valisidan bir xat bor imomga. Men gaplashmasam bo'lmaydi, juda ham bir muhim ish degandan so'ng kirib ketib, oradan biroz vaqt o'tgandan keyin chiqdi, qo'lida bir kursi ko'tarib chiqdi. Kursini eshikning ostonasiga qo'ydi-da, xizmatkor keyin kirib ketdi. Oradan bir muncha vaqt o'tgandan keyin Imom Malik chiqib keldilar. Imom Shofiy u kishini birinchi marotaba ko'rayotgan holatda tasvirlaydilar. Shunday chiqib kelishlarining o'zida insonning qalbiga bir haybat soladi. Bo'ylari uzun, kelishgan bir keksa kishi. Ya'ni u vaqtda demak yoshlari ancha joyga borib, keksayib qolgan paytlari edi. Salom alaydan keyin o'zlari chiqib haligi kursiga Imom Malik o'tirdilar. Keyin amir u kishining qo'llariga xatni topshirdi. Xatni o'qib, ko'rib, keyin xatni g'ijimlab yerga tashlab yubordilar. Aytdilarki, bu qanday gap? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ilmlari ham shunday bir vosita orqali, palonchilar orqali olinadigan bo'lib qoldimi dedilar. Ya'ni men Rasululloh ilmlarini ko'tarib yurgan bo'lsam-u, shu ilmni birovga taqdim etishim kerak bo'lsa, berishim kerak bo'lsa, shuning uchun o'rtaga shunaqa odamlar tushish kerak bo'lib qoldimi deb xafa bo'lib yerga xatni tashladilar. Keyin u vali nima deyishni bilmay dovdirab qoldi. Bir o'zim jim qoldi. Keyin fursatda foydalanib Imom Shofiy o'zlari u kishiga so'z qotib, kelgan maqsadlarini aytib, shu Alloh yo'lida ilm olish uchun kelganlarini so'zlaganlaridan keyin Imom Malik uzoq vaqt Shofiyga qarab tikilib qolgan ekanlar. Uzoq vaqt qarab turdilar, hech narsa demasdan. Imom Malikda firosat bor edi deydilar. Firosat degani shunday rang ko'r, hol so'r degandek, odamni shunday bir tashqi holatiga qarab, uni yurish turishi, o'zini tutishi, gap so'ziga qarab turib, u haqda bir xulosaga kelish. Ya'ni firosat bizda farosat deb qo'yamiz-ku. Farosating bormi o'zi deyshadi. Ya'ni farosat degani bu inson o'zida bir aql va zakovat va so'z bilan ham o'zi bir narsani ma'noni chuqur tushunib olish, bu farosat deyiladi. Imom Malikda firosat bor edi. U kishi Shofiyga qarab, "Oting nima?" deb so'ragan ekanlar. "Muhammad" deb javob berdilar. "Ya Muhammad, ittaqillaha wajtanibil ma'asi fa innahu sayakunu laka sha'nun min ash-sha'n." Ey Muhammad,
Allohdan qo'rqin, gunoh ma'siyatlardan uzoq bo'lgin. Chunki senga Xudo xolasa bir muhim ish nasib bo'ladi. Senga kelajakda bir yaxshilik nasib bo'ladi dedilar. Darhaqiqat, hali aytganimizdek, bu kishi kelajakda ulug' imom bo'lib yetishdilar. Ahli sunna va jamoa imomlarining uchinchilari shu Imom Shofiiy edilar. Imom Malikka shogird bo'ldilar, u kishidan ilm oldilar. Imom Malik o'zlari o'sha yoshlik chog'laridanoq ilmga qattiq berilgan va ilmga amal qilgan, bu maqomi martaba ta'sirini, bu darajada martabani u kishi harakat bilan, dinga bo'lgan muhabbatlari bilan oldilar. Bu ulamolarga bo'lgan ikromu izzat, xalqning qalbidagi ehtirom, hatto hukmdorlarning qalblaridagi haybat o'zidan o'zi keldimi? Yo'q, inson o'zini qadrini o'zi bilmasa, uni birovlar qadrlamaydi. O'zini qadrini o'zi biladigan, iymon qadrini, islom qadrini, islomiy bilim qadrini, Qur'on bilimini qadrini shu bilimga erishgan, oz-moz bo'lsa ham islom bilimlaridan nasibasi bor odam o'zi qadrlasin, o'zini, dinini, iymonini, ilmini qadrlasa, keyin shunday qadrli odamga aylanadi Xudo xolasa. Bu zotlar o'zlarini yerga urishmagan, pul deb, osh deb, non deb, cho'pon deb, mansab deb o'zlarini xor qilishmagan. O'zlarini bu dunyodan sal ustunroq tutishgan. Shuning uchun shu ustunliklaricha qolishdi. Dunyoni ustuniman deganlar ham bularni hurmat qilishdi. Yoshlik chog'laridan boshlab ilmga, hali yuqorida aytganimizdek, yoshlik vaqtlarida o'sha zamonni ulug' kishilaridan bo'lgan Rabi'a, yana bir qancha ulamolardan bu kishi dars oldilar. Hech vaqtlarini bekor o'tkazmasdan soatlab dars ustida o'tirardilar. Hatto ustozlarini ostonalariga borib soatlab, kunlab o'tiraverardilar. To ustozlari vaqti bo'shab bu kishiga dars bergunga qadar zerikmasdan, xafa bo'lmasdan, boshqa qilmasdan ostonada o'tirib, o'sha darsni olmaguncha uyiga ketmasdilar. Allohning marhamati bilan juda ulug' olim bo'lib yetishdilar u o'sha zamonning olimlarini ustoziga aylandilar. Butun dunyoga mashhur ulamolar Imom Malikning shogirdlaridan yetishib chiqdilar. Hatto avvalda Imom Malik dars olgan shayxlari, ustozlari ham keyinchalik borib Imom Malik juda ilmli bo'lib, hadis ilmida juda shuhrat qozonganlaridan keyin u kishining majlislariga qatnaydigan bo'lishgan ekan. O'zlari boshda dars berishgan, lekin keyinchalik shu Imom Malikning darslaridan, ilmlaridan o'zlari ham foyda topganlar. Shunday qilib zamona ulamolari bu kishining ilmlariga tan berib, oxirida Madinada fatvo faqat shu Imom Malikning fatvosi yuradi xolos. Malikdangina fatvo olinadi. Yana Ibn Abu Zib degan bir olim bo'lgan ekanlar. Shu ikkovlariga huquq, fatvo berish huquqi, masala faqat shulardan so'raladi degan maqomgacha erishdilar. Hadis borasida bu kishi juda ko'p mehnat qilganlar, xizmat qilganlar. Imom ahli hadis ham deb aytiladi. U kishi agar hadis ta'lim bermoqchi bo'lsalar, hadis rivoyat qilmoqchi bo'lsalar, tahorat qilib kelib, juda bir chiroyli hay'atda o'tirar ekanlar. Soqollarini yaxshilab tarashlab, xotirjam o'tirib olib, juda ham bir hurmat bilan, ehtirom bilan hadis aytar ekanlar. So'rashar ekan, nega shundoq qilasiz? Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarini shunday hurmat qilishni, Rasulullohni hurmat qilishni yaxshi ko'raman. Shu iloji boricha betahorat hadis aytmaslikka harakat qilaman degan ekanlar. Hatto keksayib qolgan paytlarida ham shu odatlarga rioya qilar ekanlar. Madinada biror marotaba bir markabga minmas ekanlar. Doim Madinada piyoda yurar ekanlar. Aytar ekanlarki, la arkabu fi madinatin fiha jussatu Rasulilloh sallallohu alayhi vasallam madfunatun. Men Madinada bir narsaga qanday ham minib, bir markabga minib yurayin. Axir bu shaharda Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jasadlari dafn bo'lgan bo'lsa, u kishi yerda
yer qarida yotgan bo'lsalar-yu, mana shu shaharda qandoq qilib otga yoki boshqa narsaga minib yurayin deb, u kishi keksaygan, qartaygan chog'larda ham piyoda yurar ekanlar. Bu zot o'sha payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatlari tufayli Madinani tark etmadilar. O'sha zamonda bu mamlakatning poytaxti Iroqda Abbosiylar sulolasi hukmronlik qilayotgan paytda podshoh, xalifa bir necha marotaba Imom Malikka odam jo'natib o'zi poytaxtiga taklif qilgan ekan. Lekin u kishi har safar taklif kelgan paytida rad etar ekanlarki, yo'q, men Rasululloh shaharlarini tashlab bu shahardan boshqa afzal joyga boradigan joyim yo'q. Uzr, agar suhbatni xohlasalar, o'zlari marhamat qilsinlar, haj mavsumida kelsalar, hajda ko'risharmiz deb qo'ya qolar ekanlar. Shunday qilib atrof jamonibdagi podshohlar ham bu kishini ziyoratlariga faqat Madinaga kelishar ekan. Ammo boshqa ulamolar kabi bu kishi atrofda aylanib sayohat qilib, ilm axtarib boshqa joylarga bormadilar. O'sha shaharning o'zida shunday olim bo'lib yetishdilar. Alloh taoloning marhamati bilan hadis ilmi, fiqh ilmi bu kishiga o'zini darvozalarini ochdi. Har zamonda bo'lgandek, bu kishining zamonida ham hukmdorlar tomonidan ilm ahliga, ba'zan din ahliga bo'ladigan tazyiqlar bu kishiga ham yetmay qolmadi. Biz o'tgan suhbatda Imom Abu Hanifaga 2 marotaba shunday bir aziyat yetkazilganligini eslab o'tuvdik. Bu Imom Malik hayotlarida shunday voqea bir marta sodir bo'ldi. Ya'ni o'sha vaqtdagi odamlar, yomon niyatli odamlar Imom Malik haqlarida o'sha Madina shahrining valisiga bir narsani, gapni teskarasini olib borib chaqdilar. Ya'ni yomon ko'rsatishga harakat qildilar. Bu kishiga ham hasad qiladiganlar, ko'rolmaydiganlar bor edi. Bo'lmasam bu kishi mansabdor emasdilar, shaharga podshosi, hokim emasdilar, yoki bir amaldor emasdilar, yoki pullari ko'payib ketgan odam emasdilar. Faqat ilm ahli, imom, ilmda imom. Unaqa masjidning imomi emas. Bu kishi din imomi, ilm imomi, hadis imomi. Imom degani oldinda turadigan odam degani. Ya'ni din ilmi borasida hammadan oldinda yurgan, oldinga o'tgan kishi. Lekin shuni ham ko'rolmaydigan hasadgo'y, fitnachi odamlar bo'lardilar. Ular valiga borib Imom Malik haqlarida ig'vo qilishdi. Ya'ni Imom Malik muhaddis bo'lganlar uchun hadislarni sahih va nosahihlarga ajratib, sahih hadisni doim targ'ib etib, aytib o'rgatardilar. U ba'zi bir odamlarga yoqmasdi. Oyatda, hadisda bor narsa aytilsa, hammani ham ko'yniga yoqavermasligi tabiiy. Bu kishi bir hadis, ya'ni laysa ala mustakrahin taloq, majburlangan odamni taloq emas degan bir hadisni sahihligini aytib shuni rivoyat qilardilar. Lekin shu narsani olib borib ular valiga teskari qilib, boshqa bir siyosiy unga ma'no berib turib, siyosatga aralashtirib turib chaqdilar. Bu odam sizga qarshi gapiryapti. Ya'ni majburlangan odamni taloq emas, majburlangan odamni qasam ham qasam emas. Demak bu sizga odamlarni qarshi qo'ymoqchi deb chaqqanlardan keyin vali ko'pda surishtirmasdan bu kishini chaqirib jazo bergan. Ya'ni kaltaklatgan ekan. Ammo bu xabar shaharga tarqagandan keyin musulmonlar juda ham bir qattiq g'azabga keldilar. Chunki bu odam mansabdor bo'lmasa, amaldor bo'lmasa, taxt talashgan bo'lmasa, kursi talashgan bo'lmasa, u hukmdorlarga qarshi odamlarni qo'zg'atgan bo'lmasa, ularga qarshi tashviqot yurg'izgan bo'lmasa, balkim bu imomlarning hammalari ham Alloh va Rasulining yo'lini mahkam ushlab, hatto martaba talab qiling, taklif etilgan paytda ham undan bosh tortishgan odamlar bo'lsa, odamlar ko'r emas, xalq yosh bola emas, biladi kim ekanligini. Valiga borib bu kishini shunday yomonlab, sizga qarshi tashviqot qilyapti, bu sizni mulkingizga odamlarni qarshi qo'yayapti deb bir hadisni teskarisini ko'tarib borganlaridan keyin u ham surishtirmasdan, juda ham tegi yetib bormasdan bu kishini olib borib tutib kaltaklatgan, jazo bergan ekan. Lekin odamlar buni eshitib shu darajada g'azabga keldilarki, bu gap xalifaning qulog'iga bordi. Ya'ni
poytaxtiga yetib bordi. Bu Madinada bo'layotgan gap oxiri Iroqqa bordi. O'sha mahalda podshoh Abu Ja'far al-Mansur edi. Bu Abbosiylar sulolasidan bo'lgan podshoh, ya'ni Abdulloh ibn Abbosning zurriyotlaridan bo'lgan o'sha mamlakat o'sha vaqtda shularning qo'llarida edi. Abbosiylar xalifaligi, Umaviylar xalifaligi, bu narsani tarixdan eshitganlar, o'qiganlar bordir. O'sha vaqtda Abbosiylar xalifaliklaridan, podshohlaridan Abu Ja'far al-Mansurga bu gap yetib bordi. Shaharning valisi esa Ja'far ibn Sulaymon bin Ali bin Abdulloh bin Abbos edi. Ja'far ibn Sulaymon degan odam edi o'sha vaqtda. U Ja'far quloqiga bu gapni yetgandan keyin, ya'ni o'sha shaharda bu gapni eshitiboq shoshilib, hovliqib, ko'ziga oyog'ini tegib ko'rinib ketgan, o'tirgan kursisi ko'rinib ketgan, u surishtirmasdan bu kishiga aziyat yetkazdi. Lekin bu xalqning g'azabi, odamlarni bu ishga bo'lgan munosabatidan xabarlar poytaxtga yetib borib, ya'ni podshoh Abu Ja'far al-Mansurga yetib borgandan keyin u majbur bo'ldi Madina valisini ishdan olishga. Boshqa chora topmadi. O'zini qarindoshi, o'zini amakisi edi bo'lmasa. Ammo shu bitta hadis deb uni noto'g'ri tushunib, bu kishiga qilgan hurmatsizligi majbur bo'ldi, uni tinchitib bo'lmadi. Oddiy yo'l bilan to o'sha shahar valisi ishdan olindi-yu, keyin odamlar tinchidilar. Bu narsadan u podshohning o'zi ham qo'rquvga tushib ketdi. Ya'ni bu tegish kerak bo'lmagan narsaga tegib yuborildi. Ya'ni bir nozik nuqtaga tegib ketildi. Buni u yaxshi siyosatchi odam juda yaxshi tushunardi. Shundan keyin odam jo'natdi Imom Malikka, sizni podshoh sizdan kechirim so'rayapti va sizni poytaxtiga taklif qilyapti. O'sha yerda sizdan kechirim so'ramoqchi, o'sha yerda siz bilan bir chiroyli muloqot qilmoqchi deganda, bu kishi uzr aytdilarki, mana shu yili hajga kelsa agar shu yerda Madinada ko'risharmiz dedilar Imom Malik. Bormadilar. Keyin haqiqatan ham o'sha yili haj mavsumi kelgan paytida podshoh o'zi keldi Madinaga va Imom Malikka shaxsan uchrashib, u kishini juda izzat ikrom bilan, u kishiga hurmat ehtirom bajo qilib, o'zi kechirim so'rab, u kishini rozi qildi. Podshoni bu darajada u kishiga bo'lgan iltifotini bu kishi ham yerga urmasdan kechirdilar, hammasini mayli deb o'tkazib yubordilar va bu darajadagi u podshoni o'zini past tutib, Imom Malikka hurmati, ehtiromi uchun uni haqida chiroyli, yaxshi gapni gapirib, ilmga bo'lgan muhabbati, din ahliga, islom, iymon ahliga bo'lgan muhabbatini tan olib, u haqda chiroyli so'zlarni aytgan ekanlar. Lekin dedilar muarrixlar, Imom Malik Banu Umayyani ham, Banu Abbosni ham, ya'ni shu Abbosiylar sulolasi hukmdorlarini ham yoki Umaviylar sulolasi hukmdorlarini ham ularni qo'llab-quvvatlab, ular tomonda turmadilar. Bu kishi ularga qarshi ham bo'lmadilar, ular tomonda ham turmadilar. Chunki bilardilarki, bu ishlar islom qonun qoidasidan uzoq, odamlar bilan maslahatlashilmasdan, ular o'zicha kim kuchli bo'lsa egallab olinaveradigan ish bo'lgani uchun bu kishi o'zlarini uzoq tutardilar. Ammo yaxshi muomala qilsa, yaxshilik bilan javob qaytara olardilar. Shu har bir mo'min musulmon odamning tabiati, sog'lom tabiatli odamning tabiati bu. Imom Malik fiqh borasida, ya'ni bu kishi faqih deb aytdik yuqorida, islom ulamolaridan din, qonun qoidalari, Qur'on va sunnat tartiblari mana shu imomlar orqali yengillashtirilib xalqqa yetkazilgan. Bu kishi faqih, muhaddis sifatida Qur'on va sunnat ta'limotlaridan uzoqlashmaslikka harakat qilardilar. O'zlarining fikrlari har xil voqealarga aralashib ketishlaridan saqlanardilar. Ya'ni oqibati yaxshilikka olib bormaydigan ko'p toifakashlik o'sha vaqtda ham paydo bo'lgandi. Ham siyosiy toifalar, ham diniy toifalar, har xil oqimlar, mazhablar, bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan guruhlar ko'payib turgan bir paytda Shialar, Mu'tazililar, Qadariylar, shunga o'xshaganlar, bu toifalarning ba'zisi siyosiy da'vo bilan chiqqan, bu toifalarning ba'zisi diniy da'vo bilan chiqqan, e'tiqodiy da'volar bilan chiqib bo'linib ketgan toifalar bilan ham birga bo'lmasdilar. Qur'on va sunnat bilan birga bo'lardilar. Shunday qilib
u kishidan fatvo so'ralsa, savol so'ralsa, ko'p o'zlarini tutib turardilar. So'ralgan savolni javobi Qur'ondan, sunnatdan agar chiqmaydigan bo'lsa, darhol javob bermas edilar. Bu kishini fatvo chiqarishda, din ahkomlarini yurg'izishdagi asoslari Qur'on, keyingisi sunnat, Rasululloh hadislari edi. Qur'onni tushunishdachi, o'z fikrlari bilan emas, hadisga suyangan holda tushunardilar Qur'onni. Ba'zi odamlar o'z aql bilan, fikri bilan Qur'onga ma'no berishga urinadigan odamlar bor. Lekin bu imomlarning hammalarining yo'llari Qur'onga ma'no berishda hadis orqali ma'no berishgan, hadisga suyanib. Keyin Qur'ondan chiqmagan javobni sunnatdan olardilar, chunki sunnat, hadis Qur'onga sharh, dinni ikkinchi bir yarmi desak bo'ladi. Uchinchi masdar u kishining nazdlarida ijmo edi. Ahli ilmlar, fiqh ulamolari, hadis ulamolari hammalarining fikrlari bir joyga jam bo'lib chiqargan xulosalari bu kishining nazdlarida ijmo bo'lib, bu ham asos bo'lardi, shuni olish shart bo'lardi. To'rtinchi asos bu kishi uchun, ya'ni din qonunchiligida to'rtinchi asos bu qavlus sahaba, sahobalarning so'zlari. Agar Qur'ondan, sunnatdan javob topilmasa, sahobalarni o'rganadilar, sahobalarning so'zidan javob olardilar. To'rtinchi, beshinchi masdar bu kishi uchun Madina ahlini qilib yurgan, ular amal qiladigan ishlar edi. Agar Qur'ondan, hadis, sunnatdan, keyin ijmodan, undan keyin sahobaning so'zidan, sahobalar so'zidan javob topilmasa, bu kishi ahli Madinani qilib yurgan urf-u odatlaridan javob chiqarardilar. Ya'ni har bir olim, imomni, o'sha zamondagi ulamolarni shunday tariqalari, Qur'on sunnat yo'lidan adashmay xalqni boshlab yurishni o'ziga xos uslublari bo'lardi. Bu kishidagi uslub mana shu edi. Bu zot aytadilar, masala so'ralganda, boring, ketavering, bir necha kundan keyin keling, men bir qarab javobini topib qo'yarman dedilar. Shoshib darhol hozir javoblik qilishga urinmasdilar. Iloji boricha o'ylab, chuqur fikr qilib keyin javob berardilar. Aytadilarki, men shu bergan javoblarimga o'zim bir kun javob berib qolishimdan qo'rqaman dedilar. Men sizlarga shu javobni berib, keyin yana bir kun javobga tortilishdan cho'chiyman. Allohning huzurida shu masalalarni noto'g'ri hal qilib qo'yib javobgar bo'lishdan qo'rqaman dedilar. Aytadilarki, agar olim kishi bilmayman degan gapni bilmasa, bir kun janjalga, to'polonga qoladi dedilar. Ya'ni olimlik alomatlaridan biri bilmaymanni bilish kerak. Bilmayman deb javob berishni ham bilish kerak. Haqiqiy olim bo'lsa, hammasini bilaman degan bo'lsa, o'sha bilmagani u. Bu hammamizga ham ibrat. Hali ilm sohasida, din ilmida uncha-muncha narsa bilmasdan, Qur'ondan, sunnatdan, ko'rmasligimizdan turib, o'zimizcha fatvo, o'zimizcha har xil gap so'zlarni aytaverishdan saqlanishimiz kerak bo'ladi. Ayniqsa hammamizga ham taalluqli, ayollarga ham taalluqli, ular ham o'zlaridan o'zlari fatvo bermaslari zarur bo'ladi. Ayollar ham ilmga harakat qilib, ilm bilan so'zlashga, ilm bilan ish yuritishga harakat qilishlari va ilmli odamlardan so'rab o'rganishlari kerak bo'ladi. Keyin yuqorida aytganimiz Abu Ja'far al-Mansur, ya'ni o'sha zamondagi podsho, bu kishini ziyoratlariga kelib uzoq suhbatlashgandan keyin bu kishiga, siz shu ilmlaringizni bir kitob qilib jamlasangiz bo'lardi. Shu kitob musulmonlarni dinni to'g'ri tushunishlariga bir qo'llanma bo'lardi deb taklif qilgan. Keyinchalik Imom Malik o'zlarini Al-Muatta degan kitoblarini yozdilar. Bu kitob 148-yildan 159-yilgacha davomida, yo 11 yil davomida yozilgan ekan. Bunda Imom Malik hamma o'zlarining ilmlarini ifodalashga harakat qildilar. Hadislar bilan bu ilmni, fiqh ilmini shogirdlariga, musulmonlarga taqdim etdilar. Ya'ni oson, o'zi al-muatta degani lug'aviy ma'nosi al-mumahhad, al-muyassar, al-muabbad degan ma'nolarni bildirar ekan. Ya'ni yengillashtirilgan, osonlashtirilgan, odamlar qiynalmasdan yo'lini topib yursin uchun ularga bir qo'llanma tarzida shu kitobni yozdilar.
ko'p ulamolar jumladan Shofiiy ham o'zlari keyinchalik ko'p katta kitoblarni ta'lif qilgan bo'lsalarda Imom Malikni Al-Muatta kitoblariga ko'p baho berganlar. O'sha zamon podshoh ulardan keyingi zamonda navbatda kelgan o'sha u kishiga zamondosh, lekin o'zidan oldingi hukmdorligini davom ettirgan xalifalardan biri bu kishini kitoblariga juda qiziqib qolib, hatto u mana shu kitobingizni, bu din kitobi, islom kitobi, musulmonlar uchun yo'l yo'riq ko'rsatadigan bu kitob, shuni Ka'bani devoriga osib qo'ysa bo'ladigan kitob deb katta baholar berishgan edi hukmdorlar ham. Shunday qilib Imom Malik Alloh taolo nasib etganicha hayotlari dinga, islomga, musulmonlarga xizmat qilish bilan o'tdi. U kishini ko'p ulamolar hadis ulamolari desalar, ba'zilar ra'y ulamolari ham dedilar. Ya'ni ra'y deganimizda biz ilgari ham aytib o'tganimizdek, Qur'on va sunnatdan javob topilmaganda o'zlarining ijtihodlari bilan masalaga javob axtarish. Lekin bu kishida yuqorida aytganimizdek, boshqa ulamolar, Imom Abu Hanifa, Imom Ash-Shofiiy bularning hayotlari ko'proq dunyoni kezish bilan o'tgani uchun ularning masalalarida shu ra'yga ahamiyat kengroq joy berilgan ekan. Ammo bu kishi faqat Madinada istiqomat qildilar, dunyoni ko'p aylanmadilar. Shuning uchun ba'zi savollarga u kishi javob berishdan ko'ra jim qolishni afzal bilar ekanlar. Xullas, bu kishini ham keyinchalik mana bu ijmo, yana bu yoqda ahli Madinani qilgan ishlariga suyanib fatvo berishlari, mana shunga o'xshash masalalar asosida bu kishini ham ra'yu, ham hadis ulamosi sifatida tarixda nomlari qoldi. Alloh taolo hammalarini rahmatiga, mag'firatiga sazovor qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allohumma salli ala Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in va akhir da'wana alhamdulillahi robbil alamin ya arhamar rohim. Hurmatli jamoat, bugun ham biroz ob-havoni yog'ib o'tganligini oqibatida balkim noqulayliklar bo'lar. Shuning uchun hozir azon aytamiz. Azon aytganimizdan keyin yana joylarni o'zgartirib, yana yaqinroq o'tirasizlar, siqilib o'tirasizlar. Azondan so'ng keyingi azon aytib, xutba o'qib, farzini o'qiymiz. Sunnatlarni yana o'zingizlar alohida bemalol o'qib olasizlar. Hozir azon aytguncha qimirlamay turinglar. Azon aytganimizdan keyin joylarni o'zgartirasizlar. O tashqarida o'tirmasdan tik turgan ko'pchilik joy yetmasdan turganlar bor. O'shaning uchun shu tartibni qo'llashga majburmiz. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد عباد الله تعالى ورحمكم الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. محترم جماعات، الله تعالى bizga bu ulug' jumani ne'mat qilib, islomni ulug' buyuk bir ne'mat qilib ato etdi. Mana bu oyatlarda Parvardigor o'zini ne'matlariga shukrona qilib, Parvardigordan, Allohdan chinakam qo'rqqan muttaqi bandalar va yaxshilik qiluvchi, Allohning yo'lida yuruvchi kishilar bilan Alloh hamisha birgadir deb siz bilan bizni ko'nglimizni, dilimizni mustahkamlaydi. Siz bilan bizga Alloh taoloning yordami doimo nasib, agar biz muttaqi, taqvoli va muhsin, yaxshilik qiluvchi, Allohdan qo'rquvchi va Alloh yo'lida yurguvchi odamlar, insonlar bo'ladigan bo'lsak, Alloh bizga yordam berajagini va'da qiladi. Alloh sizni ham, bizni ham muttaqi, taqvoli, Allohdan qo'rquvchi, yaxshilik qilib Parvardigor yo'liga amal qiluvchi va inshaalloh Parvardigorning yordamiga muvaffaq bo'luvchilardan Parvardigor shu yo'lda bo'lishimizni nasib etishini so'raymiz. Biz bu jumaga masjidga kelgan paytlarimizda tartib, intizom, qonun qoidalarga, o'zimizni odob va axloqimizga rioya qilish esimizdan chiqmasligini yana tavsiya qilamiz. Mana bunday ob-havo sharoitlari qiyin bo'lgan paytda yana ham bir-birlaringizga yaqinlashib, jipslashib o'tirganlaringizda, sajda qilgan paytda, ibodat qilganlaringizda qo'lingiz u yoq bu yog'ingizga tegib, turtinib ketsa, bir-birlaridan xafa bo'lmasdan, ayniqsa yangi namozga kelayotgan birodarlar bo'lishadigan bo'lsa, o'zlarini go'yoki mensilmagan his qilishmasin. Bu jamoat joyi, Allohning huzurida hammamiz barobarmiz. Bu yerda manmanlik, oliftagarchilik, mutakabbirlik emas. Bu yerda tavozu, Allohga bo'ysunish, hamma barobar bo'lish, shunga o'rganamiz. Shuning uchun bir-birimizdan xafa bo'lmasdan, rozi bo'lgan holda ibodat qilamiz. Namoz o'qib bo'lib chiqib ketayotgan paytimizda ham ohistalik bilan, ehtiyotlik bilan chiqishlaringizni so'raymiz. Ilgari ham aytganimizdek, takrorlaymiz. Ana bu ostonada turgan oyoq kiyimlarni bir-birlaringizga tepib, ustidan bosqilab o'tib ketadigan ba'zi bir shoshilgan ukalarimiz bo'lsalar, ular ham ehtiyot bo'lsin, shoshilishmasin, bir-birini oyoq kiyimini bosib yuborish, loyga bulab tashlash, bu bir-birini hurmat qilmaslik, mensimaslik bo'lib qoladi. Uni o'rniga shu oyoq kiyimlarni ko'rganda to'g'rilab, chiroyli qilib qo'yilsa, bu ham bir hurmat bo'ladi. Daryoda o'tirgan opalarimizga iltimos, sizlar ham yaqinroq o'tiringlar. Ko'chalarda, loylarda qolib ketishmasin. Bir necha daqiqalik ibodatni bir-birimizga yordam berib, bir-birimizga hurmatimizni ketkazmasdan o'tkazaylik. Alloh sizlarni ham, bizni ham ikki dunyo yaxshiligiga yetkazsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.